Azizlar, mening yurtim telekanalda omon-omon dasturi davom etmoqda. Bizning mehmonimiz manual terapevt Afzal G'afurov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Omonmiz. Avvalo sizga quyidagicha savol bilan murojaat etsam, menimcha to'g'riroq bo'ladi. Aynan manual terapiya nima o'zi? Manual terapiya tarjimasidan olib boradigan bo'lsak, olib keladigan bo'lsak, ya'ni manual terapiya qo'l bilan davolash usuli hozirgi kunda bu ommalashib kelmoqda. Ya'ni bu bilan qisqa vaqt ichida tez natija ko'rsatish, ya'ni og'riqli nuqtalarni qisqa muddat ichida og'riqlardan xalos qilish uchun ishlatiladigan muolaja desa ham bo'ladi. Ya'ni tabiiy yo'l bilan, qo'l bilan, ya'ni umurtqa, bo'g'im, suyaklardagi qayishqoqlikni, egiluvchanlikni yumshatib aktivlashtirib beradi. Kerakli inson ekansiz. Menda tuzlar bor, u tuzlarni ham yo'qotishga yordam beradi. Ya'ni bo'yindagi, beldagi, umurtqa sohasidagi va bo'g'imlardagi tuzlarni, tuz deyiladi, anaqa o'zbek tilimizda. Lekin u yerda osteoxondroz, spondilartroz yoki bo'g'imdagi artroz, ko'ksartroz kasalligi deyiladi, meditsinskiy terminda. Nimadan kelib chiqadi o'zi bu kasallik? Ko'p kasallik kelib chiqishi hozirgi kunda rivojlanib borayotgan kam harakatlik. O'tirib ishlash. O'tirib ishlash. Noto'g'ri fitness. Noto'g'ri fitness albatta. Noto'g'ri tosh ko'tarish. Og'ir jismoniy ish qiladigan odamlarda ham yukni noto'g'ri ko'tarish sababidan ham hozirgi paytda ya'ni umurtqa disk churrasi paydo bo'lishi juda ham ko'p kuzatilmoqda. Afzal aka, hozirgi kunda ko'pchilik insonlar tosh ko'tarish deymizmi yoki bir tabiiy holatdami, ko'pincha umurtqada grija paydo bo'lishi bilan ko'pincha insonlar aziyat chekishmoqda. Manual terapiya orqali ko'pincha insonlar shifo topmoqdami hozir? Manual terapiyani hozirgi kunda grij osteoxondrozdagi juda ham effektiv foydasi bo'lmoqda. Ya'ni yana bitta narsa ta'kidlab etishim kerakki, agar umurtqa pog'onasidagi grijaning jarrohlik amaliyoti bilan qilinadigan bo'lsa, jarrohlik amaliyotsiz qilinadigan bemorlarni biz manual terapiya davolovchi massaj usuli bilan ularni hozirgi kunda davolab kelmoqdamiz. Hozirga keling, amaliyotga o'tsak, mana shu hamkasbimiz. Yo'q, yo'q, bu Bilol akamning joylari, chunki ko'ynaklari ham bir-biriga rang mos ekan, shuning uchun Bilol aka. Lekin boyadan beri sizni olyapti. Yotsam men ko'rinmayman, ajralmayman. Shuning uchun siz yotishingiz kerak. Qo'rqinchli ekan. Siz belingizdan aziyat chekyapsiz. Sizni o'ylayapmiz. Bundan keyingi holatni yengilligini ko'rganingizdan keyin o'z albatta bir tasvir haqida gapirib berishingiz mumkin bo'ladi. Undan oldin mana shu joyga yotishdan oldin nimadir harakatlar qilamiz, ya'ni test qilib ko'ramiz. Sizdagi ya'ni shikoyatingizga qarab turib, holatingizni bitta baholab olamiz. Unday bo'lsa, boshlaymiz, marhamat. O'rtaga keling, sizni bir tekshirib olamiz. Yaxshi yomon gapligiga rozi bo'ling. Ya'ni sizda hozir birinchi o'rinda so'raydigan narsam, ya'ni shikoyat. Qayeringizda og'riqlar? Bellarimda og'riq bor, bo'yinimda. Ko'p egilib qolaman yurib ketganda. Xullas, tup-tuzu kasal. Birinchi, ya'ni qo'l bilan palpatsiya deyiladi, tekshirib olamiz. Boshlanishi yomon emas. Umurtqa holatini, ya'ni umurtqa fasetichni sustavlarni tekshirib olamiz. Og'riq bormi? Yo'q, bor. Bu og'riqlar nimadan bo'ladi? Tuz yig'ilganmi, kam harakatlik? Kam harakatlikning hisobida bo'yin osteoxondroz bo'ladi. Keyingi umurtqa pog'onasidagi nervlarni kanali torayishining hisobiga stenoz deyiladi. Shahboz. Sekin-sekin og'riqlar, boshdagi og'riqlarni ko'p sababi ham shu osteoxondrozdan bo'ladi, bosh aylanish. Bo'yingizda muammo bo'lsa, birinchi qo'llarni tekshirib olamiz. Ya'ni qo'lingizni ko'tarasiz. Men bosaman, siz menga harakat qiling, yaxshi. Kuchingiz zo'r. Ya'ni nerv siqilish qo'l harakatiga hali ta'sir ko'rsatgan yaxshi holatlar. Holatlar yaxshi. Yaxshi. Endi bundayga. Yaxshi. Demak, sizda hozir faqatgina bo'yin sohasini o'zida og'riq qotgan ekan. I bel sohasini. Engashib ko'rishingiz mumkin bitta. Oyoq og'rishi ham bor. Oyog'ingiz tortishmoqda, orqasi. Oyog'ingizning ikkita paylari tortishadi. Butun tanangiz ishdan chiqqan ekan qizim. Endi buni hozir bitta muolajamizdan keyin bitta sinab ko'rishimiz mumkin o'zingizning holatingizni. Marhamat qilib. Xo'p. Ya'ni yozuv chizuv bo'lsa, qo'l qo'yib ketishingiz mumkin. Yashnavon. Bering, bering. Ishonch bilan topshiraman. Birinchi qorin bilan yotishingiz mumkin, marhamat qilib. Xo'p.
Endi bel sohasini tekshirib chiqamiz. Umurtqa sohasini umuman boshdan oyoqgacha tekshirib chiqamiz. Bosgan joylarini og'riq his qilsangiz, menga darhol aytasiz. Bor. Bor. Ko'payib ketyapti og'riq. Belga tushgan. Demak, sizda ham kam harakatlik. Dangasalik. Jismoniy zo'riqishlar. Bor. Bor. Og'riq kuchaydi. Endi oyoq og'riq beryaptimi yo'q bu yerda nervlar sinab. Voy voy, stot. Bor-a? Ha, bor. Bu yerda. Voy voy. Oyog'ingizdagi og'riqning sababini nimadanligini endi tushungandirsiz. Ha, ha. Voy, bor ekan. Endi yengil-yengilgina manual terapiya qilamiz. Biroz muskulaturani qizdirib olamiz, ya'ni. Ketib ketyapman. Ha, qoyirgandan keyin badanni Aynan mana shunday bemorlarga nimalarni tavsiya etgan bo'lardingiz? Ular sport bilan shug'ullanish kerakmi yoki bir qandaydir badan tarbiya ertalab tongi badan tarbiya masalasida keladigan bo'lsa, ertalab uyg'ongandan so'ng tong saharda yarim soat davomida 1 soatgacha badan tarbiya bilan shug'ullanish och qoringa. Ya'ni och qoringa tavsiya qilinadi. Turganda birinchi yarim litr iliq stakan suv ichsa undan ham yaxshi bo'ladi. Badan tarbiyani boshlash mumkin. Chaqboz, yaxshimisiz? Tirikmisiz? Yaxshi. Tayyor turing deysizmi? Men uyda chiqayotgan paytim uyga qaytib kelaman deb. O'zingizni yuming. Nafas chiqarasiz, faqat o'zingizni bo'sh qo'yasiz, yumshoq-yumshoq. Bo'g'ma qilmang, biz shu yerdamiz. Qirsirashini eshitdim. Nafas chiqaring. Nafas olib. Chiqaring. Og'izni qarang. Hozir yumshoqqina qildim sizga. Endi bitta tekshirib olamiz. Boyidagi og'riqlar bormi, yo'qmi? Bor, ayni tepada bor ekan. Pastiklar kamaydimi? Kamaydi. Har bir mana shu uqalashdan keyin og'riqlar qo'yib yuboradimi shunda? Endi u ham kasallikning holatiga qarab. Agar eski yillar davomida yig'ilgan kasallik bo'lsa, bir marotada emas, balki bir necha marotaba. Bir necha 10 kungacha qilinadi bu muolajamiz. Ko'pchilik insonlarda chiqqan joylari bo'ladi. Ya'niki, ana shu joylari qishlarda sovuq haroratlarda og'rib turish seziladi. Ana shunday insonlarga bu manual terapiya yordami qanday bo'ladi? Bu muolajani unday kasalligi qilganda birinchi kunni o'zidanoq effekt, ya'ni foydasini sezishadi. Natijasi darhol seziladi. Boshingizni bo'sh qo'yamiz. Chaqboz. Oy, don. Lekin men havas qilyapman, to'g'risi. Istasangiz ulardan keyin siz ham o'zingizni tekshirib olishingiz mumkin. O'zingizni bo'sh qo'ying. Nafas chiqaring. Oy, don. Ya, ma qaytdim. Ya, hazillashdim. Olaman. Ba'zi muxlislarimizni qiziqishi mumkin, qayerdan ana shunday manual terapiyani olishimiz mumkin degan savollar bo'lib qolsa, xolisa o'zimizni klinikamizdagi murojaat qilishligingiz mumkin. Hozir talg'itayapman bularni. Oy! Bu nima edi hozir? Buni emotsiya degan. Yo'q, bu nima tekshirildi hozir, bo'yinmi? Hozir bo'yin sohasi, ya'ni atlant sohasi deyiladi. Hozir ham tekshirasiz shekilli menimcha. Ikkinchi tomonini. Ikkinchi tarafini ochamiz hozir. Ya'ni bu yerda atlant sohasidagi siqilish bo'lsa, miyaga yaxshi qon bormaslik. Vertebralniy qon tomirlarining qisilishi hisobiga bosh og'riq juda ham ko'p bo'ladi. Ko'p dori ichiladi. Boshda bosim bo'lishi sababi. Miyaga yaxshi qon yetib bormasligi, kislorod yaxshi yetib bormasligi, o'zini boshqacha his qilish boshlaydi. Ya'ni ko'p dorilar ichiladi-yu, surunkali og'riq davom etaveradi. To'g'ri. Og'riqlar davomiy bo'lib qoladi. Shuning uchun bo'yin sohasiga, yelka sohasiga, yoqa sohasiga deyiladi, yaxshilab massaj qilib manual terapiya qilsa dorilardan xolos bo'lish mumkin. Demak, manual terapiya nafaqat suyaklarga, balkim qon aylanish sistemasini ham yaxshilab berar ekan. Muskullardagi, nerv sistemasidagi, qon aylanish sistemasidagi holatda juda ham yaxshilab beradi. Sog'lom insonlar ham, sog'lom insonlar ham olishi, sog'lom insonlar ham davolanishi mumkinmi? Albatta, profilaktika uchun olishingiz mumkin. Shu o'rinda yana bitta savol tug'iladi. Fitness bilan o'sha noto'g'ri shug'ullanish jarayonida ham qandaydir bir shikast olganlar sizga borishlari mumkin. Murojaat qilishadi, bu juda ham ko'p murojaat qilishadi. Ya'ni shtangi ko'tarib, og'ir atletika bilan shug'ullanayotganlar bizga ko'p murojaat qilishadi. Ya'ni ko'tarish natijasida xohlasa-xohlamasa baribir noto'g'ri harakat qilish kutiladi. Ana shunaqa payt travma, jarohatlangan paytda
bizga kelishadi. Biz boshdan oyoqgacha tekshirib, suyaklarni bosh qatdan terib, joyiga solib qo'yamiz. O'z odatda bemorlar o'sha tashrif buyurishganda kamida necha marotaba qatnashishga to'g'ri keladi? 10 kungacha kelishadi. 10 kungacha. 10 kungacha kelishadi. Bir hafta 10 kun mobaynida muolaja olishadi. Mana hozir qo'lim bilan ham massaj qilib tekshiraman. O'ng tarafda qotish bor, g'irtillash. O'shani hisobiga ham bularda bosh og'rig'i ko'p bezovta qilgan. Bosh aylanishli holati bo'lmaganmi? Bo'lgan. Bosh aylanish, ko'z tinish. Menimcha bu oxirgi. Oxirgisi juda ham bir ajoyib holat qoldi. Umurtqali, ya'ni garmoshkani ko'rgansizlar. Nafas chiqaramiz. O'zi bor men kalasimni bizlar. Bo'ldi. Belgacha bordimi? Keldi. Ya'ni bo'yinni tortganda bu yerda qisqa va tez qilgan hisobiga umurtqa bo'yindan tortib belgacha cho'ziladi. O'rtadagi siqilish jarayonlari ham qo'yib yuboradi. Aziz muxlislar, mana ko'rib turganingizdek shag'bo soppa sog' manual terapiyadan keyin endi natijalar to'g'risida birpas o'rtoqlashildi. Mazza qildim. Juda ham zo'r ekan. Yuzingizga qon yugurdi. Marhamat qilib endi natijalarni ko'rsak bo'ladi. Ko'rsak bo'ladi. Va og'riqlar yo'qoldi. Muskul orqasidagi tortishgan, ya'ni paydagi tortish og'riqlari yo'qoldi. Oxirida pastrog'ida bor-u, lekin unchalik emas. Demak, shunaqa tez ta'sir qilar ekan-da. Shunday. Bersangiz, omonatimni. Bo'yinlaringizni chapga, o'ngga qimirlatib ko'rishingiz mumkin. Hozirda og'riq bor. Demak, bu hali tarqaladi. Maktabda ham ko'pincha aytishardi, o'sha egilib o'tirma, bukirib bo'lib qolasan deyishadi. Hozir shunaqa holat juda ham ko'p. Yosh bolalar ayniqsa telefondan boshini ko'tarmayotganligi sabab bo'yinida ishish paydo bo'lyapti. Bukurlik, ya'ni kifoz deyiladi. O'sha narsa hozirgi yoshlarda juda ham ko'p kuzatilyapti. Buning uchun kamroq telefon o'ynashligingizni tavsiya qilamiz bolalarga. Davolasa bo'ladimi? Bo'ladi. Yoshli holatda davolash oson bo'ladi. Yosh o'tgandan keyin bu narsa qiyinlashib boradi. Ya'ni suyaklar qotgandan keyin uni to'g'rilash jarayoni qiyinlashib boradi. Afzal aka, sizga kattakon rahmat. Mana shundagi manual terapiya uchun hamda insonlarni o'ylab shunaqangi bir salomatlik uchun xizmat qilayotganingiz uchun kattadan katta rahmat. Omon bo'linglar. Qo'lingiz yengil ekan, rahmat ko'p. Salomat bo'ling. Kattakon rahmat. Omon bo'linglar. Xush kelibsiz.